assalomu alaykum aziz o'quvchilar navbatdagi darsimizni boshlaymiz qirq ikkinchi mavzu yo'sinlar bo'limi hurmatli o'quvchilar yo'sinlar qirqbo'g'imlar qirqquloqlar mavzularida ko'pincha o'quvchilar biroz qiynalishadi ularda shunday fikr bo'ladiki men bu mavzularni tushunishga qiynalaman bu mavzular nihoyatda qiyin ularning ko'payishida jinsiz jinsiy bo'g'inlar yoki jinsiy jinsiz bo'g'inlarning gallanishi men uchun qiyinchilik tug'diradi deb o'ylashadi albatta bu kabi muammolarni biz bugundan boshlab hal qilib boshlaymiz umuman muammoga duch kelmaysiz hurmatli o'quvchilar faqat diqqat bilan tushunishga o'rganishga harakat qilsangiz bo'ldi kelishib olgan bo'lsak darsni boshlaymiz yo'sinlar bo'limi yo'sinlarning yer yuzida yigirma mingdan ortiq turi uchraydi buni eslab qolishingiz kerak ular sernam tuproqlarda o'sishga moslashgan barcha yuksak o'simliklar kabi ularning ham ko'payishi jinsiy jinsiz bo'g'inlarning gallanishi orqali amalga oshadi yuksak o'simliklar hayotida diqqat qiling yuksak o'simliklar hayotida jinsiz bo'g'in jinsiz bo'g'in ikkinchi nomini eslab qoling sparafit va jinsiy gametafit bo'g'inlari gallanadi quloq va qirqbo'g'inlar nazarda tutilyapti bu yerda hurmatli o'quvchilar shunaqa qilib yuksak o'simliklar hayotida jinssiz sparafit va jinsiy bo'g'inlar gallanar ekan yo'sinlar hayotida esa boshqa yuksak o'simliklarnikidan farq qilib jinsiy bo'g'in ya'ni gametafit bo'g'in ustunlik qiladi buni eslab qolishingiz zarur shunday qilib qaytaraman hurmatli o'quvchilar yo'sinlar boshqa yuksak o'simliklardan jinsiy bo'g'in ustunlik qilishi bilan farq qilar ekan yo'sinlar yuksak o'simliklarning eng qadimiy va juda sodda tuzilgan vakillari hisoblanib olimlarning taxminlaricha ular suetlardan kelib chiqqan buni eslab qolishingiz zarur keyingi fikrlarga diqqat qiling hurmatli o'quvchilar ularning bo'yi to'rt besh millimetrdan qirq santimetrgacha boradi eslab qoling to'rt besh millimetrdan qirq santimetrgacha borar ekan ayrimlarning tanasi xuddi suetlarning tanasiga o'xshab barksimon tallomdan tashkil topgan demak juda ham sodda tuzilgan nihoyatda tuban yo'sinlar ham mavjud ularning tanasi xuddi xuddiga o'xshab barksimon tallomdan iborat ekan keyingi fikrlarga diqqat qiling ko'pchilik o'simlar poya poyabargli o'simliklar hisoblanadi biz poya poyabargli o'simliklar bular yuksak o'simliklarning ikkinchi nomi deb aytgan edik poya poyabargli hisoblansa ham ularda ildizi bo'lmaydi ular tuproqqa rizoidlar orqali birikib turadi keyingi fikr ularda ildizdan tashqari yana o'tkazuvchi sistemalari ham bo'lmaydi shunday qilib ildizi va o'tkazuvchi sistemalarning yo'qligi bilan yo'sinlar boshqa yuksak o'simliklardan farq qiladi va taraqqiyot bo'yicha ulardan keyinda turadi bu fikrni ham albatta eslab qolishimiz zarur shundaq qilib qaytaraman yo'sinlar va o'tkazuvchi sistemalarning yo'qligi bilan boshqa yuksak o'simliklardan farq qiladi va taraqqiyot bo'yicha ulardan keyinda turadi ana endi hurmatli o'quvchilar asta sekin yo'sinlarning ko'payishiga doir fikrlarga o'tyapmiz bundan buyog'iga diqqat bilan quloq soling yo'sinlar sporalari bilan ko'payadi bu haqida biroz keyinroq ularning jinsiy a'zolari tuban o'simliklardan farq qilib ko'p hujayrali bo'ladi albatta tuban o'simliklar ya'ni suetlarda jinsiy a'zolar umuman yo'q ularda bitta hujayrani o'zidan izogometalar hosil bo'lishi haqida ilgari to'xtalgan edik hurmatli o'quvchilar yo'sinlarda esa a'zolar albatta mavjud organlar mavjud tuban o'simliklar ya'ni suetlarda to'qma va organlar rivojlanmaganligi tufayli ular tanasi qattana yoki tallom deb atalar edi yo'sinlarda esa bunday emas ularda jinsiy a'zolar ko'p hujayrali hisoblanadi masalan erkaklik jinsiy a'zosi e'tibor bering anteridi deb ataladi urg'ochilik jinsiy a'zosi esa arxegoni deb ataladi chizib qo'yaman anteridi va arxegoni arxegoni arxigoniy kolbasmon shakldada birozdan so'ng to'xtalib o'tamiz anteridi hamda arxegoni yo'sinlarda urug'lanish suvda kechadi harakatchan spermatozoidlar orqali amalga oshadi hurmatli o'quvchilar ana endi keling yana funariyani o'zi haqida to'xtalib o'tsak poyaba o'simliklar tabiatda juda keng tarqalgan ular tundrada botqoqliklar zaxirlarda yer yuzini butunlay qoplab oladi hurmatli o'quvchilar savol tushadigan bo'lsa qaysi o'simliklar tundra botqoqliklar zaxir yer yuzini butunlay qoplab oladi deyilgan tarzda savol tushadigan bo'lsa siz deb javob berishingiz kerak bunga misol qilib o'rta osiyo tekisliklarida keng tarqalgan funariy yo'sinini misol keltirishimiz mumkin ekan funariy yo'sini bo'yi bir uch santimetr keladigan bir uyli o'simlik nima uchun bir uyli chunki uning antiridi arxigoniysi bitta tubda joylashgan shuning uchun ham u bir uyli o'simlik deb ataladi bu o'simlikning och yashil rangli gilamchalarga o'xshash maysalarni erta bahorda ariq bo'ylari zavq bosgan devorlarda hovlining oftob kam tushadigan yerlarida daraxtlar po'stog'ida ko'rishimiz mumkin qisqasi bu yerda faqat sernam yerlar aks ettirilgan uning och yashil rangli gilamchalarga o'xshash maysalarini buni eslab qoling bu atamani qaysi o'simlikning maysalari och yashil gilamchalarga o'xshaydi deyilsa albatta siz funariya deb javob berishingiz kerak albatta qayerlarda o'sishini ham eslab qolishingiz kerak bular nihoyatda oson ma'lumotlar barchasi zax yerlar odatda uarng poyasi e'tibor bering ingichka bunday ingichka poya hali o'tamiz suv qirquloq'da ham mavjud ketma ket o'rnashgan bargchalar bilan qoplangan poyasining tubi tuproq ichiga rizoidlar chiqarib poyani tuproqda biriktiradi shunday qilib yuqorida ham to'xtalib o'tdik funariyada ildiz mavjud emas u rizoidlar orqali tuproqqa birikadi keyingi fikrlarga diqqat qiling hurmatli o'quvchilar funariyaning barglari asosan bir qavat hujayralardan tashkil topgan mana bu nihoyatda muhim ma'lumot uning barglari bir qavat hujayralardan tashkil topgan uning hujayralarida xlorofil donachalari mavjud bu barglar yorug'da karbonat angidrid gazi suv va mineral tuzlardan kraxmal va boshqa organik moddalarni hosil qiladi qisqasi fotosintezni amalga oshirar ekan hurmatli o'quvchilar diqqat qiling fotosintez qanday amalga oshiriladi bir qavat hujayralardan tashkil topgan barglarda karbonat andrid gazi suv va mineral tuzlardan kraxmal va boshqa organik moddalar hosil bo'lar ekan ana endi hurmatli o'quvchilar funariy o'sinining ko'payishiga o'tamiz xunar o'simining ko'payishi su ancha murakkab deb yozilgan lekin hurmatli o'quvchilar bunga e'tibor bermang bu noto'g'ri juda judayam sodda jarayon hurmatli o'quvchilar keyingi fikrlarga diqqat qiling novdalarning uchida barglar orasida jinsiy a'zolari yetiladi qayerda yetilar ekan novdalarning uchida barglar orasida qisqartirib yozib qo'ydim nubo novdalarning uchida barglar orasida antirid ko'p miqdorda ikki xipchinli harakatchan jinsiy hujayralar ya'ni spermatozoidlar hosil bo'ladi hurmatli o'quvchilar antiridi qancha va necha xifchinli spermatsidlar hosil bo'lar ekan ko'p miqdorda ikki xifchinli harakatchan jinsiy hujayralar ya'ni spermatsoidlar hosil bo'lar ekan shunday qilib antirezining ichida ikki xifchinli spermatozoidlar hosil bo'lar ekan ular nihoyatda ko'p miqdorda bo'lar ekan eslatib o'tmoqchiman ilgarigi darslarda ulatrixnin ham jinsiy hujayralar ya'ni izogametalari ikki xifchinli bo'lishini ko'rgan edik navbatdagi ma'lumotlarga o'tamiz hurmatli o'quvchilar urg'ochilik jinsiy a'zolari ya'ni arxigoniylar <laughs> kobasmon shaklda bo'ladi bu haqda yuqorida to'xtalib o'tdik bitta arxigoniyda bittadan tuxum hujayra joylashadi hurmatli o'quvchilar eslab qoling har bir arxigoniyning ichida bittadan tuxum hujayra joylashar ekan shunday qilib arxigoniyning o'zi ko'p hujayrali jinsiy a'zo arxigoniyning ichida esa bitta tuxum hujayra eytiladi hurmatli o'quvchilar yaxshilab eslab qoling shu gapimni arxigoniy necha hujayrali deyilgan savol berilsa siz ko'p hujayrali deb javob berishingiz kerak chunki arxigoniy bu jinsiy a'zo ko'p hujayrali jinsiy a'zo u ko'p hujayralardan iborat ammo arxigoniy ichida nechta hujayra yetiladi deyiladigan savol tushsa siz albatta bitta hujayra yetiladi deb javob berishingiz lozim bo'ladi hurmatli o'quvchilar bilimlarimizni mustahkamlash uchun ana endi doskadan foydalanamiz doskada ma'lumotlarni kiritib ketaveramiz e'tibor bering hunari jinsiy ko'payishini yozib qo'yamiz funariya yosini funariyada antiridiy hamda arxigoniy hosil bo'lar ekan antiridi erkaklik jinsiy a'zosi arxigoniy urg'ochilik jinsiy a'zosi albatta genetikada foydalanadiganimiz yuqoridagi belgilarni bu, bu yerga ham kiritib qo'ydim antiridiy ichida nima yetiladi antiridiy ichida e'tibor bering ikki xipchinli spermatozoidlar yetiladi arxigoniy ichida esa bitta tuxum hujayra yetiladi antiridiy va arxigoniy nodaning qaysi qismida bo'ladi nuboni no yozib qo'yaman nubo degani bu nodalarning ichida barglar orasida de, degan ma'noni bildiradi ana endi mavzuga qaytamiz hurmatli o'quvchilar mavzuda keyingi fikrlar bilan tanishib boramiz diqqat qiling bahorgi yog'ingarchilik paytida yo'sinlarning ustini suv bosib antiridiy va arxigoniyning uchi ochiladi spermatozoidlar antiridiydan suvga chiqadi hipchinlari orqali harakat qilib arxigoniylar ichiga kiradi va ularning ichidagi tuxum hujayra bilan qo'shilib zigota hosil qiladi oradan ozgina vaqt o'tgach zigota o'sib sporafitni hosil qiladi shunga e'tibor bering hurmatli o'quvchilar sporafitni hosil qiladi u sporangiband va uning ichida joylashgan sporalar hosil qiladigan ko'sakcha ya'ni sporangiydan iborat shunda qilib sporafit qanday qismlardan iborat ekan sporafit ikki qismdan iborat ekan sporangiband hamda uning uchida joylashgan sporalar hosil qiladigan ko'sakcha ya'ni sporangiydan iborat ekan sporalar yetilgach to'kiladi hamda tarqaladi hurmatli o'quvchilar suratga diqqat qiling suratda sporafit keltirilgan buni yozib qo'yaman sporafit sporafit nimadan rivojlanadi sporafit albatta zigotadan rivojlanadi hurmatli o'quvchilar sporafit qanday qismlardan iborat e'tibor bering sporangi band sporangi va sporangi ichidagi sporalar qaytaraman sporafit qanday qismlardan iborat sporangi band sporangi bandning uchida spora hosil qiluvchi ko'sakcha ya'ni sporangi hamda uning ichida sporalar bundan tashqari mavzuda berilmagan faqat suratda keltirilgan qismlarni ham eslab qolishingiz kerak bark poya hamda rezoid bu qismlar albatta sporafitda ham mavjud ekan keling endi doskaga o'tamiz doskada bilimlarimizni mustahkamlaymiz diqqat qiling spermatozoid hamda tuxum hujayralar o'zaro qo'shilishi bahorda yog'ingarchilik paytida sodir bo'lar ekan antirediy va arxigoniy yomg'ir ta'sirida uchlari ochilgach antiredidagi ikki qichili spermatozoidlar orxigoniy ichiga kirib tuxum hujayrani urug'lantirib zigota hosil qilar ekan yozib qo'yaman zigota zigota o'sib undan jinsiz bo'g'in ya'ni sporafit hosil bo'lar ekan yozib qo'yaman sporafit sporafit qanday qismlardan iborat edi diqqat qiling sporangiband uning ichida sporangi va albatta sporangidan sporalar hosil bo'ladi bu qismlar albatta sporafit ya'ni jinssiz bo'g'in hisoblanadi yozib qo'ydim sporafit jinssiz bo'g'in keling keyingi fikrlarga o'tamiz hurmatli o'quvchilar mavzuga qaytdik navbatdagi fikrlar sporadan diqqat qiling jinsiy bo'g'in ya'ni gametafit rivojlanadi eslab qoling sporadan jinsiy bo'g'in ya'ni gametafit rivojlanadi keyingi fikrlarga o'taman nam tuproqqa tushgan spora o'sib ko'p hujayrali shoxlangan ingichka yashil iplarni beradi ko'p hujayrali shoxlangan ingichka yashil iplar eslab qoling ko'p hujayrali shoxlangan ingichka yashil iplar ip shoxlarida kurtaklar paydo bo'ladi har bir kurtakdan esa yangi poyabagkli funariya yosini o'sib chiqadi ana endi bu bilimlarni doskaga ham tushirib qo'yamiz sporadan ko'p hujayrali shoxlangan ingichka yashil iplar hosil bo'lar ekan iplarning shoxlarida kurtaklar kurtaklardan esa yangi funariya o'sib chiqar ekan hurmatli o'quvchilar <laughs> ana endi jinsiy va jinsiz bo'g'inlarning gallanishini takrorlab olsak funariya o'simining o'zi jinsiy bo'g'inni hosil qiladi jinsiy bo'g'in zigota hosil bo'lishi bilan yakunlanadi sporadan so'ng esa yana jinsiy bo'g'in boshlanadi hurmatli o'quvchilar ana endi mavzuning nihoyatda muhim qismiga yetib keldik jinsiy bo'g'in nima bilan yakunlanadi jinsiz bo'g'in nima bilan yakunlanadi xuddi shunday jinsiy bo'g'in nimadan boshlanadi va jinsiz bo'g'in nimadan boshlanadi bu savollarga javob topib olishimiz kerak ekan diqqat bilan tinglang hurmatli o'quvchilar gametafit ya'ni jinsiy bo'g'in zigota hosil qilish bilan yakunlanadi e'tibor bering gametafit ya'ni jinsiy bo'g'in zigota hosil qilish bilan yakunlanadi sporofit ya'ni jinssiz bo'g'in spora hosil qilish bilan yakunlanadi teskari tushuncha zigotadan sporofit ya'ni jinssiz bo'g'in boshlanadi sporadan esa gametofit ya'ni jinsiy bo'g'in boshlanadi hurmatli o'quvchilar qaytaraman gametofit ya'ni jinsiy bo'g'in jinsiy bo'g'inning yakuni zigotamiz sporami shuni tushunib olishimiz kerak jinsiy ya'ni gametofit bo'g'ining yakuni bu zigota hisoblanadi zigota jinsiy bo'g'inning yakuni hisoblanadi undan qaysi bo'g'in boshlanadi albatta sporafit ya'ni jinssiz bo'g'in boshlanadi jinsiz ya'ni sporafit bo'g'in nima hosil qilish bilan yakunlanadi eslab qoling spora hosil qilish bilan yakunlanadi sporadan ya'ni jinssiz bo'g'inning yakunidan qaysi bo'g'in boshlanadi albatta gametofit ya'ni jinsiy bo'g'in boshlanadi xuddi mana shu sxemani siz eslab qolishingiz va bu sxemani o'zingiz mustaqil hech narsadan foydalanmagan holda chiza olishingiz yoza olishingiz kerak bo'ladi hurmatli o'quvchilar buning uchun albatta siz ko'proq mavzu yuzasidan shug'ullanishingiz kerak bilimlaringizni mustahkamlab borishingiz kerak bilimlaringizni mustahkamlab borsangiz agar umuman muammoga duch kelmaysiz hurmatli o'quvchilar diqqat qiling mana bu ma'lumotlarga shunday qilib zigotadan jinsiz bo'g'in rivojlanadi bu haqda yuqorida to'xtalib o'tdim jinsiz bo'g'in qanday qismlardan iborat sparangi bandi sparangi hamda uning ichidagi sporalardan iborat yo'sinlar yuksak o'simliklarning tubani hisoblanadi yo'sinlarning hayot sikli 86 suratda keltirilgan poyabakli o'simlik anteridi, arxegoni, hurmatli o'quvchilar e'tibor bering suratdagi qismlarga sparafitning rivojlanishi sparangi va sporalar yashil ipchalar poya poyabargli o'simlik va urug'lanish jarayoni mana shu qismlarga e'tibor berishingiz kerak hurmatli o'quvchilar bu nihoyatda muhim qismlar hisoblanadi hurmatli o'quvchilar shuning bilan bugungi darsimiz yakuniga yetdi bugungi dars asosida tuzilgan testlarni ishlab bilimingizni yanada oshirishingizni so'rab qolaman keyingi darsimiz mavzusi qirq uchinchi mavzu qirq bo'g'imlar bo'limi albatta bu mavzu bilan ham chuqur shug'ullanamiz buning uchun siz mavzuni avvaldan yaxshilab o'qishingiz talab etiladi